Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allohning salomi, payg'ambarning duolari, Qur'onning nuri, jummaning barakasi siz bilan bo'lsin. Alloh duolarimizni ijobat, farzandlarimizga salohiyat, ibodatlarimizga go'zallik, rizqimizga baraka bersin. Assalomu alaykum, jumma muborak do'stim. Shayton kuygan kun bugun, mu'min suygan kun bugun. Muslimlarniki marra, jumma muborak do'stim. Qor tog'ning oq durrasi, aylanar yer qorrasi, buyukdur Fath surasi, jumma muborak do'stim. Duoga qo'l oching, tolmasin bilak. Bugun so'rayvering har neki tilak. Fayzi bilan berur Alloh taborak. Tavba sohibiga jumma muborak. Jannat darvozasi ochildi bu kun. Osmondan farishta yog'ildi shu kun. Sizni panohida asrasin har kun. Jumma ayomingiz muborak bugun. Jumma ul ayom, jumma muborak. Haj ul masokin, jumma muborak. Bu kunni sog'insang iymon muborak. Jumla yu mu'minga jumma muborak. Sizni suysin payg'ambarlar sardori. Siz ham bo'ling ul jannatning gavhari. Allohdan so'raylik ezgu bir niyat. Dindoshim bu kun jumma muborak. Jannat darvozasi ochilsa bu kun. Osmondan farishta yog'ilsa bu kun. Sizni panohida asrasin Robbim. Xayrli bo'lsin shu bugungi kun. Muborak kunlarda bo'lgani kabi. Haq yodi bezasin har kunimizni. Har damda, har qadam, har soniyada Allohim panohida asrasin sizni. Sayyidul ayyom, jumma muborak. Aziz dindoshim, Robbimning marhamati bilan berilgan jumma kuni barchamizga muborak bo'lsin. Ilohim, har biringizning ko'nglingiz xotirjamlikni, yuzingiz tabassumni, xonadoningiz barakani, hamyoningiz daromadni, qalbingiz iymonni, taningiz salomatlikni, yuragingiz mehrni, jigaringiz oqibatni yo'qotmasin. Ilohim, kuningiz mazmunli va fayzli yaxshi amallarga boy o'tsin.